O'zi ham bunchalik uzoqda ko'rmadi ya. Bizni Instagramimizni yozib oling. Yozganmi? Yozgan? Bo'lganmi? Opa, qarang, mana shu gilomingizni biz ag'da yuvilayotganini ham videoga qo'yamiz, mana shu gilomingizni. Yaxshi yursalar, o, yaxshi yursalar sizlarga beradi. Xohlasan. Zo'r, gap yo'q. Yaxshi yurdi. O'sha kuni mashina institutda Ha, o'shada. Ishonmadim lekin to'g'risi. Solib, biqillab qolibdi ya. Yo'q. Sizlar yangi ochildilar. Yo'q, 7 yildan beri. Sizlar hech ham yugurmagan ekan. Chetda turib. Mehmonlar tagiga soladigan bo'lib ketdi. Qalay bo'libdi, opa? Zo'r chiqibdi. Zo'r, вообще zo'r. Xuddi yangi qo'g'idan chiqqandek bo'lib. Ana shunaqa bo'lib qoladida bizda hali apparatni Oshxonaga yuvib- solinib, shunday bo'lib ketaverdi. Aslida. Siqib quritgandan keyin shunaqa paxtalari, opa, nima bo'ldi? O'zi ham bunchalik uzoqda ko'rmadi ya. Qotib qoluvdi paxta. Mana buni ushlab ko'ring. Bilinib turibdi, o'zi bilinib turibdi. Zo'r, xohlasangiz.